Beli edebiyatta edebiyat nazariyasının yine bir mühim kategoriyelerden biri var. Bu şekil ve mezmun belli. Şekil ve mezmun kategoriyası bedi eserde cüde katta ehemmiyet ki Şekil de nüme? Şekil de biz nüme düşünemiz. Aslında da bedi eser bilen tanışı şekilden başlanırdı. Yani eserinin namıdan başlanırdı. Demek şekil bedi eserde oşa sujet, kompozitsiya til obraz bularni hammasi shakl elementlari bo'ladi endi yozuvchi asarnig g'oyasidan kelib chiqib asarning mazmunidan kelib chiqib yozuvchining aytmoqchi bo'lgan fikridan kelib shakl tanlaydi ya'ni yozuvchi tanlagan shakl yozuvchining ifoda etmoqchi bo'lgan g'oyasiga mos bo'lishi kerak uni ifoda etmoqchi bo'lgan mazmunni ro'yobga chiqaradigan kategoriya bo'lishi kerak mana biz badiiy asarni shakl deymiz mana yuqorida badiiy asarni vazifasini aytdim badiiy asarda qanchalik muhim ahamiyatga ega ekanligini gapirdim endi agar yozuvchi qanchalik muhim ma'noni muhim mazmunni muhim g'oyani ilgari surmasin agar uni ifoda shakl ya'ni tili g'aliz bosa, o'quvchi tushunmaydigan to'mtoq til bo'lsa u o'quvchiga yozuvchini maqsadi ham g'oyasi ham yetarli darajaga yetib bormaydi shuning uchun til shakl sifatida badiiy asarning shakli sifatida juda katta ahamiyatga ega mazmun ham muhim bo'lishi kerak albatta shakl juda go'zal chiroyli so'zlar chiroyli jumlalar bo'lishi mumkin lekin uni ifoda o'sha ma'no bo'lishi kerak mazmun bo'lishi kerak kitobxonni o'ylantiradigan kitobxonni qarashini boyitadigan uni g'oyalarini to'ldiradigan bir muhim ahamiyatga ega bo'lgan ma'no bo'lishi kerak mazmun bo'lishi kerak men shu o'rinda shakl bilan mazmunni bir qushni ikki qanotiga o'xshatgan bo'lardim qushning ikki qanoti bir qanoti shakl bo'lsa bir qanoti uni mazmuni demak qushni bir qanoti chala bo'lsa yo bir qanoti singan bo'lsa albatta qus, qush qush parvoz qilolmaydi shunday ekan asarning shakli go'zal bo'lib uni mazmuni chala bo'lsa mazmuni soyoz bo'lsa yoki mazmuni go'zal bo'lib uni ifoda shakli chala bo'lsa u kitobxonni mutlaqo qoniqtirmaydi shuning uchun yozuvchi asar yaratayotganda shakl bilan mazmun kategoriyasini teng ushlash kerak teng unga o'rin ajratish kerak badiiy asarda demak biz badiiy asarlarni ba'zi asarlarda mana o'tgan kunlar romani qutlug'xon romani oybekni navoiy romani kabi asarlarni adabiyotimizni klassik asarlari deymiz nima uchun ular ham shakl jihatidan ham ma'no jihatidan kitobxonga ibrat bo'ladigan kitobxonni o'ylantiradigan g'oyalarga xizmat qiladigan go'zal bo'lganligi uchun bu asarlar kitobxonlar diqqatini qaratib kelyapti afsuski ba'zi yozuvchilar asarni shakliga e'tibor beradiyu lekin uni ma'nosini ikkinchi darajali deb tushunadi shuning uchun ba'zi asarlarni qiziqib o'qiysiz salbilash xarakterda shunday asarlar bor bir zarb bilan o'qib tavom qilasiz shuni ifoda shakli go'zal lekin o'ylab ko'rsangiz u asarda tasvirlangan voqealar obrazlar mutlaqo xotirangizda qolmaydi bir ikki kundan keyin umuman romanning mənasını yiyen, o birden unutuyor verir. Demek yazıcı kitaphanede oylantıra digen, hayalda uzak vaxtlar saklanır digen, o birizler, vakiyeler kitabında ibret bula digen, vakiyelerini yarata almayan. Mənası en çok boş. Hepsiz ki bunda de, bunda eserler edebiyatta en çok bir çab Yeni şakil ve mezmun kategoriyası, şehri eserler üçünün nivayet derecede mazmunan yuqorida aytganimdek she'rlar uh, ham mukammal bo'lishi kerak bir birlari bilan misralar bir biriga payvand bo'lishi kerak shoir birinchi misradan boshlagan mavzuni ikkinchi uchinchi misrada davom ettirish kerak birinchi misrada boshqa bir gap to'rtinchi misralarda mavzu butunlay boshqa tomonga burilib ketsa demak shoir asarni kompozitsiyasini ham chunki kompozitsiya shakl bilan bog'liq asarni shaklni ham mukammal tuza olmagan bo'ladi demak shakl bilan mazmun chingiz aytmatovni bir gapi bor shakl bilan va mazmun bir biri bilan shu darajada bog'liqki shaklni mazmunsiz mazmunni shaklsiz tasavvur qilib bo'lmaydi bular bir kategoriya bir maqsadga xizmat qiladigan nazariy tushunchalar shunday deb tushunishimiz va har bir yozuvchi badiiy asar yaratganda shunga amal qilishi shart